Assalomu alaykum. Hurmatli Instagram, Telegram tomosha qiluvchi obunachilar. Men Xorazmdan Javhar onangizman. Gullarimda har din obzor qilib turaman. Ko'p odamlarning savollari bor. Gulim barg tashayapti, gulim qarayib qoldi, qariya archam o'lib qoldi. Bunga nima qilsam bo'ladi, bunga nima qilsam bo'ladi deb ko'p savollar bergansizlar. Lekin nimani tushuntirmoqchiman. O'qish boshqa, amaliyot boshqa. Men og'zaki bu gulni mundatish kerak, bu gulni mundatish kerak deganim bilan to'g'ri qilishda gap. Misolim, men sprey qilish kerak desam, uyingiz sovuq bo'lsam, issiq bo'lsam sprey qilaversangiz o'ldirib qo'yasiz. Og'zaki aytib o'rgatgan narsani hamma odam to'g'ri qila olmaydi. Shuning uchun og'zaki aytishni xohlamayman ko'pincha. Kimdir yonida turib, kim qilgan ishni ko'rib, nima qilganini ko'rib qilsangiz to'g'ri bo'ladi. Asnovni bir nimani aytishim mumkin. Gullar uchun yorug', issiq, sharoitli joy kerak. Suv ko'p quymaslik kerak. Chunki gullari sug'arganda tagini kavlab ko'rib yo cho'pcha suqib, shunga qarab sug'orish kerak. Chunki har gul har xil suv ichishni istaydi. Masalan, azaliya, kameliya, gardeniya gullari tez suv ichishni istaydi. Tagi qurib qolsa bo'lmaydi. Masalan, antirum gullari umuman suv ichishni xohlamaydi. Nimalar bor, shahzodalar, stiklintlar bor. Har din solinadi. Har bir guling o'zini sharoiti bor. Shunga qarab tarbiya qilsangizlar, gul hech qachon o'lib qolmaydi, yaxshi bo'ladi. Detkalar ham hattoki qishin yozin hamma vaqti detka qilsa bo'ladi. Chunki sharoit yaratish kerak. Issiq joy kerak, yorug' joy kerak, bir xil temperatura kerak. Gullar turgan joy 20 dan 25 gacha bo'lishi kerak. Undan yuqoriga ham pastga ham tushib ketmaslik kerak. Yuqoriga chiqib kelsa ko'p namlikni xohlaydi, ko'p sprey qilish kerak. Uyga darajalar qo'yib temperaturasini saqlab turish kerak. Ko'p gullar salqinroq joy yaxshi ko'radi. Shu bilan issiq joy yaxshi ko'radigan gullari birga qo'yib bo'lmaydi. Misol, aglenumalar issiq joy bo'lmasa yasha olmaydi, chirib qoladi. Gerallar bor, yana bir ikkita gullar bor. Mana azaliya, kameliyalar sal o'rtacha haroratda yaxshi ko'radi. 15 dan 20 gacha bo'lsa yaxshi yashaydi. Shuning uchun men chiqib hammangizni savollaringizni o'qidim. Og'zaki javob berishni istamadim. Og'zaki javob bergani hamma to'liq qila olmaydi. Shu mama shuning devadi, shuning uchun shuni solvadim, o'lib qoldi deyishlaringiz mumkin. Har bir guling turgan joyina qarab, istagan misol barglari saralib qolsa, temir modda yetishmaydi shu gulga. Yoki uning boshqa nimasi ham bo'lishi mumkin, sovuq joy bo'lishi mumkin, suvi ko'p ichgan bo'lishi mumkin. Kasali ko'rmasdan uqul qilib bo'lmaydi-yu. Gullar ham xuddi shunday. Tekshirib, oldin nima bo'lganini bilib, keyin davolash kerak. Men og'zaki sizni archangiz quriyotirgan bo'lsa, unday qiling, bunday qiling desam, tezlashib ketishi mumkin, o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun siz javob bermadingiz-ku. Men shunday yozdim, javob bermadingiz deb Telegramga kirib ham aytibsizlar. Men shuning uchun og'zaki javob berishni xohlamayman. Agarda gul boqishni istagan odam Google'ga kirib so'rasangiz bo'ladi, nima qilsam bo'ladi deb. Yoki yaqin joylarda gul boqayotgan odam bo'lsa, o'shaning yoniga borib amaliyot qilib ko'rsangiz bo'ladi. Og'zaki ishdan ish bo'lmaydi. Shuning uchun uzr, o'rtoqlar. Shuni men bir tushuntirib o'tayin, xafa bo'lmasinlar deb chiqdim. Hammangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Mana biza 13.400 dona obunachi bo'libmiz. Rahmat sizlarga, hammangizga rahmat. Qiziqib shularni ko'rib, gullar qiziqib turganlaringizni, hatto yigit kishilar ham bor, gullar so'raydigan. Rahmat, barakat topsin.
Güzellikte kızıkkan güzeller. Hemmenize rahmet. Mana güllerimi duruşu. Bir görünler. Mana ortaklar. Shunday gullar. Gülümün sharoiti yaxshi gullarimin. Juda yaxshi sharoit. Ko'p suv quyavergan bilan, ko'p udobreniya beravergan bilan u yaxshi bo'lib ketmaydi. Shuning uchun oldin tekshirish kerak gaping qisqasi. Hamma kasallarni tekshirib, keyin licheniya yozadi u. Gullar ham xuddi shunday. Oldin nima bo'lyaptimi? Suvsirab qoldimi yoki suvsiz qoldimi yoki sovuq joyda qoldimi? Tomiriga bir nima bo'ldimi? Doktorchilik qilasiz. Gullaringizga o'zingiz doktor bo'lasiz. Shundagina gullaringiz yaxshi yashaydi. Og'zaki aytgan ishi to'liq bajarib bo'lmaydi. Chunki men ham boshda gul boqib boshlagan vaqtlari og'zaki aytilgan ishlari to'liq bajarmay ko'p gullarimni o'ldirganman. Shuning uchun aniqini bilib, ishatish kerakligini bilib, kitoblarni o'qib, gul boqadiganlardan so'rayverib o'rganganman. Oddiy gul kelib uya qo'ygan bilan gul o'smaydi o'rtoqlar. Lekin gulga qiziqqanlarınız uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohning panohida bo'linglar. Yuzlariga girib yuringlar, gul severlar, yigit qizlar, ukajonlarim, opajonlarim, onajonlarim, qizlarim, hammalaringga kattakon rahmat.